Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarim. Hammanglar sog' salomatmisizlar? Bugungi darsimiz zanjirlarni ko'paytirish, ya'ni zanjirlar sonini orttirishni o'rgataman. Buning uchun har bir zanjirga ikkitadan naketsiz chok to'qib chiqiladi. Shunda zanjirlar soni ortib boradi. Mana birinchi zanjirga kirib bitta naketsiz chok to'qib olamiz. Yana xuddi shu to'qilgan zanjirimiz ichiga yana bir marta kirib, yana bitta naketsiz chok to'qiladi. Mana bitta zanjirga ikkita naketsiz chok to'qidik. Keyingi zanjirga ham kirib, bitta naketsiz chok, yana xuddi shu joyga zanjirga kirib, ikkinchi naketsiz chokka to'qiladi. Shu tariqa choklarimiz soni ortib boradi. Mana zanjirga kirdik, bitta naketsiz chok to'qidim va yana bitta shu zanjirga kirib naketsiz chok to'qidim. Bu zanjirlarga xohlaganingizcha kirib, masalan, men hozir ikkitadan bitta zanjirga naketsiz chok to'qiyotgan bo'lsam, 3-4tadan bir zanjirga naketsiz chok to'qib, undan-da zanjirlar sonini ko'paytirish mumkin. Buni biror bir to'qiyotgan ishimizni kengaytirish yoki kattalashtirish kerak bo'lgan paytlarda, joylarda bu chokdan foydalaniladi. O'tgan darsim tushunarli bo'lgan bo'lsa, albatta kommentariy orqali fikringlarni bildirib ketinglar. Keyingi darsimizda choklar sonini kamaytirish, ya'ni qisqartirishni o'rgataman. Keyingi darsda uchrashguncha xayr.